Sıraq dostan al, məndə yox. Adina xana suaybamı, yox. Qaşın qara, gözlərin qara, yündüzüsən qaysı osmanın. Eslolmasan özüm eslədəy, bolasısan Özbekistanın. Qaçan düşdün maydanga özü, ne maqsadda daydıb yürübsən, əncəginə tolışıbsan ku, simiribsən, qorun qoyubsan. Gül urmasan muhlis kelməydi, muhlislərini qoyma unutub. Kel barını eslaymız birge, qoyub beray internet tutub. Qara, onan televizor yanıda qılayaptı sen üçün zarda. Bunca yaman oynamasdın ku, uyalmadın yüzü beyparda. Akan seni oyunun kurup, kucaga ham çıkalma yaptı. Kupan seni tezligin kurup, tislaganın yutalma yaptı. Ayt, songi bar kaçan gol urdin. Cama abol, yurmagin yakka. Oynamasan oynaydigan bar, sen sastadda yurmagin takka. Maydonga çık, yurakdan oyna. Halol gergin nonu aşinni, ribat emas orbitdan çayna. İşke solgin, genrik başinni. Er yigitning chin yuragida doim bo'lsin ish diyonati, bu o'yindan ko'ra qiziqroq ayollarning chempionati. Dadil o'yna, kallangni ishlat, yiqilma tur, qilma bukzavat, noming oqla yo joying bo'shat, paynet ochgin, yo qil taksivat, yaxshilik qil, yurtingni yashnat, qo'ldan berma shunday imkonni, sen hech kimdan kam emassan, bil, bolasisan O'zbekistonni. Kinnacha. Dünya, bir gem dünya olsan, kimge euro, kimge dolar beresen. Hayırlı olsun, mesela. Real Madrid, Real Madrid ketadigan yo'q. Real Madrid haqiqiy qurolli qurildi. Real Madrid chempion bo'ladi. Real Madrid Ronaldo o'ynashga qaror qildi. Ronaldo Portugal chempion. Etsam yomon to'n sevaman de bor tabaqasini. Yomon sevaman seriozni. Naturosdan to'qqaylanib qolganman seriozni. Bo'p qo'yganman. Bu kunni ko'rguncha o'lib qo'ya qolganim yaxshi emasmidi, vaydat, vaydat! Vaydat, vaydat! Ana, dede deyapti! Man Barsaga balet qilaman, Realga omad. Man Realga balet qilaman, Barsaga omad. Man Atletikoga balet qilaman, Sudiyaga omad. Çomul varken joyizi karayın, başka joy yok mu sinem? Sahip, yaha kese çeli ayı tu? Bece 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 kime, bana bize de hammam var. Sişam kün erkeğiyle, çarşam kün ayarlı. Peşam kün bosa, hama arala çomul adı. Mazza. Bu meskiştan kime yürse hem, yed bu meskiştan kime yürse hem, ay çabul çabul yürgen tuy balo, şirin balo, eselin balo. Biz mana hozir Malayziyadan to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. O'zbekiston bu yerda yutqizib qo'ydi. O'zbekiz O'zbekiston terma jamoasi yana yutqizib qo'ydi. Barchamizga shukr o'rniga quyidagi musiqa bor. Ana endi xuddi shu musiqa hayotimizda bo'lganda qanday bo'lardi? Jonaka beraydi, adamni pulida jonaka. Haqqi yo'q avvalicha. Og'ayni ismingiz nima? Izzat. Uni versa. Assalom, gul opa. Sizning nomingizdan oqibat guruhiga salom. Men hali beri o'lganim yo'q. Og'ayni ismingiz nima? Dilshod. Bos bos qamchi bos, ochsam kirib ketyamas. Bos bos qamchi bos.
WhatsApp. Я прочту тебе чер. Я тебя люблю, семечки куплю. Ой, олай. Если ты меня любишь, машину купишь. Ой, олай. Мне нравятся девушки с коротким косичком. Ой, олай. И широким кошельком. Проваливай. Я не в курсе. Мой красавчик, малу. Короче, Rahmat, rahmat e'tiborlilar uchun, videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun. Doimo biz bilan bo'ling. Yellowstar kanaliga obuna bo'ling va bundan ham qiziqarli videolar guvohiga aylaning. Kelgusi safar g'oyibona ko'rishguncha xayr deb qolaman barchangizga. Qaytgancha like bosishni unutmang. Ha, yana bir gap, do'stlar. O'zbeklar qayerda bo'lmasin, qanday bo'lmasin, kim bo'lishdan qat'i nazar, nima ish qilishdan qat'i nazar, doimo nomer 1. Swish, swish, swish.